Rossiyadan O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga buqa olib borish. Qanaqa buqalar olish kerak? Qanday yig'iladi? Qancha расход lar bor? Rossiyadan O'zbekistonga buqa olib borishda ham o'zini плюс minuslari bor. Bugun shular haqida gaplashamiz. Videoga bir like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bizning kanalda Rossiyadan O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga buqa, sigir, buzoqcha, xunajin, otlargacha, qo'ylargacha iloji boricha, xudo xolasa, qilib beramiz. Like'lardan kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, videoning davomini ko'ringlar. Juda foydali ma'lumotlar bugungi videoda bo'ladi. Bozorbop buqalarni tanlashda e'tiborli bo'lish kerak nimalarga? O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonda hozirgi kunda qanaqa buqalar trendda? Qaysi порода ni olsak zarar ko'rib qolmaymiz? Qaysi порода eng zo'ri? Bu juda ham ko'p berilayotgan savollardan biri. Menimcha, har kim o'zini shaxsiy fikrini kommentariyaga yozib ketsin. Meni o'ylashim bo'yicha hozirgi kunda endi самый ходовой товар bu simmental. Aytishlari mumkin, yo'q, angus, yo'q, sharalel deb, axir u порода lar juda qimmat. Живой вес i simmentallarda o'rtacha живой вес i 300 kg bo'lsa, anguslarda 350 kg bo'ladi. Sharalellar 450 kg bo'ladi. Бельгийский порода 500-550 kg bo'ladi. Rublda bu hammasi. Shuning uchun hozirgi kunda O'zbekistonda eng лучший товар simmental. Российский simmental bo'lsin, австрийский simmental bo'lsin, simmental номер 1. Gerefordni hamma yaxshi ko'radi, lekin Gereford katta bo'lgandan keyin yog' bosib ketadi. 30-40 kilogramgacha yog' beradi. Sizlarni shaxsiy fikrlaringizni albatta kommentariyada kutib qolaman. Hozircha men yig'ib beryapman Andijonga, xudo xolasa, inshaalloh zo'r zo'r simmentallarni, российский simmentallarni orasida австрийский simmentallar ham bor. Основной российский simmental. Вот, под заказ yig'amiz inshaalloh, xudo xolasa. Заказ qilib qolaverasizlar. Минимальный заказ 60 dona.